Allah salomat qilsin, Allah panohida asrasin. Abror aka xizmatni yorib o'ryaptimi? Londa qilib aytganda. Shuni nechtasi shu iymonsiz murtad deyaptimi? Shularda hammasi yana qaytayman. Bu kishiga tegishli bahsmi u gap? O'ziga qaytadimi? O'zi murtad, o'zi kofir bo'ladi. Xotiniga taloq tushadi. Shuni o'rtoqlaring bo'lsa aytib qo'yinglar. Gapiga tavba qilib xotinni nikohlattirib olsin. Bu meni gapim emas bu. Bu meni gapim emas bu. Men shuncha ming odamni ichida mana zaps ketyapti. Mana primoyda nechta odam ko'ryapti? Qani? Qani biz primoymiz. International. 700 mi o'zi? Shuncha katta ketdan qayerga ketdi endi? Haliki bu media xodimlarimizni katta ketishyapti. Eplanmasang nima qilasan deydigan odamimiz yo'q. Mayli. Yeb qo'ydik endi batiga. Mayli endi zapisni qo'yamiz, zapisimiz bormi chunki? Bor. Shuna qilaylik. Xudo rozi bo'lsin. Uzr.